Sizni shunaqa sevaman, jon. Devonaman yor ishqingda. Jon, счёт imni ochib qolib tashlab bering. Xo'p, nechi pul? 350 000 so'm. Ona, qiz topdim. To'yga harakatingizni boshlayvering. Sizni shunaqa sevaman. Mana. Devonaman yor ishqingda. Короче, oyiga 10-15 ming доход im bor. Зай, mana shu tuflini olib bering. Nechi pul? 2 million so'm. Хорошо. Baho, kartangda 2 million chiqmaydimi? Oylik tushganda beraveraman, jigar. Siz ucham, sizni shunaqa sevaman. Devonaman yor. Sizga shuncha narsa sovg'a qilyapman. Sizdan ham sado chiqadimi? 14 yanvarga man sizga Evos restoranidan mana shunaqa 1 metrlik lavash combo sertifikatini sovg'a qilmoqchiman. Nima? Nima bu? Bu sizga o'xshagan мужик lar uchun zo'r sovg'a. Faqatgina Evos Parkentskiy filialida bor. Quralay, ko'zi quralay. Kattaligini. Narxi atigi 219 ming so'm. Quralay. Siz uchun bugundan boshlab siz ismingizni o'zgartiramiz. Bugundan siz Adamsiz. Hop, Adam, tushundingiz? Hop. Kim bu? Tanishing, Adam. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sizmi? To'xta. Kiravering, aka. Bu Adem bo'lsa, bu holing ekanda. Qattan bildingiz? Voy, aka, xolasi ekansiz. Shunaqa ham hazillashasizlarmi? Tavba qildim, boringlar. Quralay, ko'zi quralay.